Citroen ichim Spark, Lacetti, Malibu va millionlab boshqa sovg'alar yutib oling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum Zo'r TV kanalining ashaddiy muxlislari. Uzoq kutilgan onlar yetib keldi. Ilk bora oynay jahoningiz qarshisida hamda Zo'r TV kanalida Citroen Show! Hurmatli tomoshabinlar, aziz mehmonlarimiz, ruxsatingizlar bilan men o'zimni betakror sherigimni taklif qilaman. Chiroyli qarsaklar, ovatsiyalar bilan kutib olasiz. Maftunkor hamda hech kimga o'xshamagan betakror Halima xonim. Men bu shouni kutganman sizlarga o'xshab. Qachon shu ko'rsatuv bo'lar ekan, reklamalarni ko'rib, oxiri shu kunga yetib keldim. Mana bugun haqiqiy shouni qandoq qilib moshinani yutib olishlarini sizlar bilan birga guvohlaydi. Tomosha qilamiz. Aynan bugun. Har hafta bitta avtomobil o'z egasini topadi azizlar. Bu menimcha qarsayga loyiq bo'lsa kerak. Albatta, Citroen ichib 5200 raqamiga kodini yuborgan tomoshabinlarimiz ichiga xo'randi deymizmi, nima deymiz? Albatta, shularning nomerlari aniqlanadi, lekin birinchi ko'rsatuvimizni biz shunaqa noan'anaviy tarzda boshlab bermoqchimizki, xalqqa tushunarli bo'lish uchun. Manzur bo'lish uchun hamda hammaga tushunarli bo'lish uchun bugun ilk ko'rsatuvimiz juda ham o'zgacha bo'ladi. Demak, ishtirokchilarimizni kutib olasiz. Birinchi juftligimiz Aziz Rajabiy hamda Kaniza. Ikkinchi juftlikni kutib olamiz. Fiya Marakan guruhi. Rashid va Asal xonim. Uchinchi juftligimiz Dilshodbek Musabekov hamda Sitora Farmonova. Yuring ketamiz. Yaqqa ekan. Antiqa chiqish bo'ldi. Antiqa chiqish, antiqa. To'rtinchi juftlikni kutib olamiz. Yigitali va Muqaddam. Ajoyib juftlik, ajoyib juftlik. Ko'rsin etganda bu insonlarni juftligini biz ham yaqinda bildik. Qarsaklar bo'lsin juftliklarimizga, qarsaklar bo'lsin. Halima xonim, demak bo'lmasam ilk o'yinimizni boshlaymiz. Buning uchun biz mana ko'rib turganingizdek vakuumli xonamiz bor azizlar, vakuumli xona. Ya'ni u xonada o'tirgan insonni ovozini biz hech qanaqasiga eshitmaymiz. Shu narsaga tayyor bo'lsanglar, marhamat qilib vakuumli xonaga birinchi bo'lib qizlarimizni taklif qilamiz. Bugun erkaklarning orzusi ushaladigan kun, chunki hozir ayollari chakaga uchadi o'rtoqlar. Demak, ishtirokchilarimiz tayyor. Albatta, hammalarga xush kelibsizlar deymiz. Bizani bugungi ilk bora oynay jahon yuzini ko'rayotgan Citroen show'imizga xush kelibsizlar. Ko'rib turganingizdek, mana mana bu mashinalardan biri bugun o'z egasini topishi mumkin. Shu sababli hammalardan faqat va faqat harakat, yuqori pozitiv va kayfiyat so'rab qolaman. Biz ham ilk bora bugun tekinga mashina olgani kelganmiz. Xotiram yo'q. Birinchi savollarimiz bilan berishni boshlaymiz. Rashid akajonimizdan boshlaymiz. Xo'sh, siz Asalxonni qanchalik yaxshi bilasiz? 80% yaxshi bilaman. Bo'ldi, qarsak bo'lsin. 80% juda katta. Juda katta. Chunki men bitta narsani aytib qo'yishim kerak, akajonim, men xotinimni haligacha 20% ham bilmayman. Esizdan chiqmasin. Mayli 80% dedilar. Mayli, ko'ramiz buni. Bir chetdagi siz Sitora Farmonovani qanchalik darajada bilasiz? 50-50. 50-50. 50-50 tami 50-50 mi? Sitora 50-ga chiqqan deyman. Gap bo'lishi mumkin emas. Men bilan hali 50-gacha yashasin. Siz Kanizani qanchalik darajada yaxshi bilasiz? 20-ga 80 dedim. Yo, to'g'risinsam, hozir ozgina gaplashdik. Azizlar, ko'rasizlar, bizda san'atkorlar uncha-muncha bir-biri bilan ko'rishavermaydi, ya'ni ko'ramaydigan san'atkorlar ko'p demoqchiman. Lekin bu yerga unaqalar yig'ilmagan. Endi men Yigitalidan so'rayman o'zim. Yigitali, mana turmush qurganingizga ko'p bo'lmadi. Qancha foiz javob bera olasiz muqaddas uchun? Voy, mana qandayligimni shunday bilasiz. Ancha o'rgandik, lekin
foizi kerak bizga. Bizga foizi kerak bizga. Demak, bir-biriga ancha o'rganib, keyin turmush qurdinglar. Butun umr yashab o'tsangiz ham bilmaydigan paytlar ham bo'ladi-da, o'zi aslida. Shunaqa. Qiyin juda ham. Butun umr 50 yil yashaysizmi, 100 yil yashaysizmi, ayol kishini bilmasligi. Endi ayol kishini makri 40 tuyaga yukdi, to'g'rimi? Sizlar gapiringlar. Men uchun kerakli foiz bo'lsa kerakman. 60% desa ham bo'ladi, lekin 40%. Yo'q, qarsi, qarsi. Halim opa. Mayli. 60 dillami? 60 juda kam aytdilar, lekin mayli, mayli. Lekin sizni xalq juda yaxshi biladi, xalq. 100% bilasizlar, sizmi? 110% bilamiz sizni xarakteringizni, o'zingizni qanaqa ochiq ko'ngil insonligingiz. Demak, birinchi o'yinimizni boshlashga harakat qilamiz. Studiyamizga o'yinni olib kelinsin. Halim opa, siz kutgan vaqtlar yetib keldi. Marhamat. Meni qo'limni kishallashingiz mumkin. Shuni bir nimalar qilishyapti. Qotish kerakmi ular ustiga? Bo'lasa. Amalisi bo'la. Xo'sh, gapirmayman. O'rtada turaling Halim opa, chizuvdan o'tib ketish kerak emas. Ha, mana liniyamiz bor. Liniyamiz, mana Halim opa, esingizda tursin, bu ko'rsatuv kamida 1 yil 1 yarim yil davom etish kerak. Shunga qarab. Bitta diplomingiz demoqchisan, demoqchisan. Shunga qarab, ha. Xo'p, harakat qiling. Bosh shunaqa egilib turiladimi? Yo'q, men harakat qilaman, men ham ilib olishga. Ha, ikkita. Lekin chizuvdan chiqmagan holda. Ha. Oyoq oxirgi liniya mashi bo'ladi. Oyoqni qimillatmaymiz. 1 2 3. Oba. Hop. Birinchisi. Birinchisi. Harakat qiling. Voyey. Alif uzoqroq qoting. Harakat qilmayapsiz. Qarsak bo'lsin, qarsak, qarsak. Bo'ldi, Halim opa, bo'ldi. Bizni ko'rsatib berishimiz kerak, xolos. Endi o'rtoqlar, eng qiziq joyga keldik. Bitta hozir hech kimning xabari yo'q nima bo'lishidan. Eng qiziq joyga keldik. Bizda hozir erkaklarimiz, ayollarimiz 2 daqiqada nechta halqani sizlarga ilib tushira olishini auksion qilamiz. Mana siz 60% bilaman dedingiz. Taxminan mana. Birinchi variantingiz bu. Yana qaytamiz bunga. Savol Muqaddasxon nechta halqani sizga tushiradilar 2 daqiqada? 2 daqiqada menimcha bir 7tacha yoki 10tachada. Bitta javob. Bittasi bo'lish kerak-ku. Bittasi. Men hali o'zim o'ylab o'tiribman, qancha tushira olarkanman deb. 10ta deya qolaylik. 10ta. Qarsak, 10ta. 2 daqiqada 10tagina. Marhamat, aziz aka. Kanizaxon eshitib tushiradilar. Tushirishimi, otishini hisoblaman. U son sanosiz otish mumkin. Sizga tushirish kerak. Ha, menga tushirish kerak. Voy, 10ta deyik. Aha. Bir 8ta deyik hozir. 8ta, qarsak bo'lsin, 8ta. Dilshod aka. 10ta, 10ta, 10ta. 10ta, 10ta da qotaman. Yo'q, ko'proq yo'q, kamroq ichish kerak. Bir xil bo'lib qolmasin. Men o'zini yana 10 ta qo'shib, ko'proq yo'q, kamroq ichish kerak. 9 ta bo'la qolsin. 9 ta. 9 ta. Qaniqsin o'zini xalq. 7 ta. 7 ta. Kam etganlarim yaxshiroq. O'zimiz tushirsak-ki, ko'p bo'lsa hisoblanmaydi-da, именно shu songa tush kerak. Eng yoshi bo'lsa hozir asal. 15 talar devorman, uyaltirmasan oldingi 4 tiga kelib oldim men. Endi men endi asalni bilganim uchun aytaman, unaqa narsaga. Bilasan nima, hamma narsaga pastroq qism kamroq oladim, nima kamroq. Nimaga? Nima unaqa yer ko'ryapsan? Nimaga? Mikrofonni asal boshqa narsa aytsangiz, lekin mana bunaqa fizikiy narsalarga qiynalib qoladi-da, shuncha yetib. Boshqa narsa o'zidan o'zi berib olmaymiz. Asal nima? Mashinada yotib qotdi bo'lganmi? Harakat qilmaganmi azgina? Endi unisini bilmayman, lekin bunaqa narsalarga qiyin. Nechtada qolasiz? Obro'ni ko'tar. Mayli, xo'p, ko'taraman. Endi men o'zim harakatdan qilmayapman-da, oyoq qimillamash kerak, to'g'rimi? Xo'p. Bilani tur berganing ukam. Bo'ldi, tur beraman. 9 ta qiling nima? Yo, 9 ta bor. 9 ta. Rashid qo'shdi, 2 dona qo'shdi. Rashid qarsanglar bo'lsa. Abrash qo'y. Dilshod aka, siz o'zingizni bersangizda qolasizmi 9 tada? Hech foiz deding bo'y, 80 deding. 80. Aka, 9 bo'ldi. 12 ta bo'la qolsin. 12 ta. Qarsak, 12 ta. Itora Farmonova 12 ta. Aziz aka, kaningizni endi bilaman, kaningizni yaxshi tanimaysiz. Lekin harakatchi qiz.
konsertlarda ayniqsa mana qalardan harakatlar qildi. Ya'ni obrich bilan ko'p ishlagan bo'lish mumkin, to'g'rimi? 11 ta bo'ldi hosil. 11 ta, 11 ta, 12 ta, 9 ta bo'ldi. 13 ta. 13 ta. Yomon raqam yetdi. Oshiradigan bormi? Nishasi oshiradiganlar, qo'shilganinglar qo'shinglar. Azgina duh bilan sonni qo'shinglar bo'ldi. Oshiradigan bormi? 14 ta. Voy, 14 ta. Hey. 14 ta bo'ldi. 14. Men o'zimga emas, sitoraga ishonaman. 14 ta dedilar. Gapirish mumkin emas. 14 tani tushirish kerakligi haqida ularning xabari bo'ladimi? Albatta, ular bizani eshityapti, lekin biz uni eshitmayapmiz. Ular bizani eshitib turishdi. Kim qo'shadi? Sitor uzr. Eng kattasi 14 ta bo'ldi. Uzr debordi o'sha. 13 taligacha qoladi. 13 taligacha qoldingiz. Azaga. 12 ta. 12 taligacha qolasizmi? Mana 12 ta, 11 ta edi, 12 ta bo'ldi. 12 ta. Shunda 10 sekundda bitta tushirish bo'ladi-da. 14 ta, 12 ta. 9 ta. Qarsakinglar. Bo'ldi, bo'ldi. 15 ta. 15 ta. Yo, o'sha bo'ldi. O'ldirdilar. 15 ta. 15 ta bo'ldi. Ha. 15 ta 2. Sotildi. 15 ta sotildi. Sekin o'sha. Ey, Halima festivalchilarimiz, tayyor juftliklarimiz kutib o'tirishdi. Marhamat, Abdurash, keling, mana oling. Qani bir ko'rmaylikmi? Bir o'zim sizni yaxshilab kishallab qo'ymasam. O'rtoqlar, hamma baravar. 5 4 3 2 1 boshladik. Oba! Voy, ey, o! Ketdi, ketdi, vaqtingam, vaqtingam sana. Qadam tashlamaymiz, qadam tashlamaymiz. Qadam tashlamaymiz, monitorda yotib chetga qarab turishingiz mumkin. 3 Ova! Qarsay, qarsay, qarsay! Ey! Yaxshi bo'lsin. Asar o'g'illarni kechib yotib. Mas ketdim. Abdurashid, qo'shing degan edim, qo'shing. Hech narsa qilmaydi. 5 ta. Davay, davay, davay. Harakat qilamiz, harakat qilamiz. Voyey! Juda ham ana uyda mana suyechaninglardan kuchuvchan bo'lardi. Yetdi. Nima qilasiz? Harakat qilamiz, harakat, hali vaqt bemalol, vaqt bemalol. Voyey, 8 ta. Nechta bo'ldi? 8 ta. Voy! Yana keshini otur. Vaqtiga guncha, vaqtiga guncha nechta qilishini ko'ramiz. Ha, endi bemalol turib berasiz. Lekin. Qora otdi. Qaray, qaray, asar. Ya, ya, ya. Soqlanmaydi mana. Yo, bo'lmadi. Asar, asar. Ha, asar. Harakat qilamiz, harakat. Qarsanglar. Qora otdi, doktor otdi. Asar. Voy. Balada, balada. Sanimiz hammamiz. Sanim. 1 Sanimiz. 2 3 Ya, u meni tushunishim emas, umumiy sanimiz. 4 5 6 7 8 Voyey. 9 9 har qoldi, men yaxshi ko'rganlar. Qarsay, qarsay. O'rtoqlar, men sizlarga bitta narsani aytib qo'y. Hozir Asalxonni ko'rdingiz. Ha. Yarmi kelganda men bo'ldim deganday to'xtab oldilar. Lekin bitta bitta narsani sizlar hisobga olmayapsizlar. Kamera takroriy natijalarni ko'rsatishi mumkin. Ya'ni Abdurashidning qadami bu yoqqa chiqib ketgan bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasam Asalning qadami. Kattaroq qadam tashlab. Bu deganiki, vaqt tugaguncha iloji boricha harakat qilinglar. 30 ta qilasizlarmi, 40 ta qilasizlarmi? Agar hamma bajarsa, eng ko'p qilgan odam g'olib bo'lishi mumkin, o'rtoqlar. Shu narsa esingizda bo'lsin. Siz uni ham orientatsiyasini olib olish kerak. Hisob kitobini olinglar. Demak, ikkinchi juftligimizni taklif qilamiz. Qarsakinglar. Keling. Azizlar, galdagi juftligimiz tayyor. Demak, azizlarga tayyorsiz? Tayyorman. Kanizaxon, siz ham tayyorsiz? Tayyorman. Hamma baravar boshlaymiz. 5 4 3 2 1 Boshladik! Sizga qarang. Aladiz. Ha, yetdim, rosa qo'shinglar dedim. 24 ta qilish mumkin dedim. Qattiqroq o'ting.
Vay vay yo yo yo. Bunu oyoni chiqarish mumkin emas. Oyoni qimillatish mumkin emas. Qarsanglar bo'lmayapti. Qarsanglar. Kaniza xonga qarsanglar chaqiramiz. Qo'llab-quvvatlantiramiz, ha? Men qana qilib otish kerakligini ko'rsatdim. Kaniza qo'l kelishib qolar ekan, o'shanga qarab harakat. Tezroq, tezroq, tez qo'shamiz. Tem, tem, tem. Ha, yaxshi. Oba. Qarsanglar. Bo'lmadi. Nechta bo'ldi, hisoblanglar. Nechta bo'lgan oxirida hisoblaymiz. Oxirida hisoblaymiz. Oxirida sanaymiz, hech kim sanamasin. Qarsanglar. Vaqt bor hali. Qo'llab quvvatlab turamiz. 1 daqiqadan ko'p, 1 daqiqadan ko'p vaqt bor hali. Uzr. Robba rosa, 1 daqiqa qoldi, 1 daqiqa. Yaxshi, qarsay, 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 oxirida sanaymiz o'rtoqlar. Kanizaxon, mo'ljalni to'g'riroq oling, mo'ljalni. Xo'p, yaxshi, qarsanglar bo'lsin, qarsanglar, qarsanglar. 40 sekunddan ko'proq. Ha, hali vaqt bor. Qo'llab turamiz, qarsanglar. Qalin opa, sizga ham tushirish osonmi o'g'ri? Bir qilib qoladi deb. Davom etamiz, davom etamiz, ha, ana. Ularni ustozi kim o'zi bularni ustozi? Voy, o'rgatib bergan kim bularga? 20 soniya. 20 soniya. Harakat qiling, balki chiqmasligi mumkin, hali sanamadik. Hali sanamadik. Harakat qiling. 15, 14. Ha, chizulayam. 12. 18. Olish kerak. 8. 7. Harakat qilamiz. Harakat qiling. Qarab. 2. Harakat qilmaysizlar. Voy. Nega chap berasiz uni ilib olish o'rniga? Bo'ldi, 12 ta bo'ldi-ku bizda. Demak, ha, noto'g'ri bo'lsa ham, qayerdan bilasiz 12 ta bo'lganini? 12 ta. Qani chiqing, hozir sanaymiz, sanaymiz. Agar 12 ta bo'lmagan bo'lsa-chi? Mag'lubiyat bo'ladi. 2. Voy, sekinroqmi? 3. Otmasdan sanaylar deysiz, 4. 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aralashmayin bo'lmasa. Ko'rsat, ko'rsat, u nechida tugaydi? Ko'rsat uni vaqti bemalol ishingiz bo'lmasin. Ya biroz xotinni jinnixonaga olib bor. Shunaqa kiyinar ekan. Qo'lingiz orqaga naqacha yetmayapti, to'g'rimi? Qattiqroq torting. Nishat kamga shunaqa yo'q. Xolisizlarmi? Men hozir mana shu otga. Men nima yomonlik qildim? Endi bittaga anaqadan bo'lgandan keyin bitta dizayner. Endi hozir kompaniyasi bo'lgandan keyin bularda ozgina adovat ham bo'lishi mumkin, tushunamiz. Endi sharoitdan foydalanmayapti degani bor. Nima qilish kerak? Sharoitdan o'rgildim men. Sharoitingga o'ynab qo'ydim. Voy. Voy, sita. Endi bu hozir o'zicha men oldimda o'zini ko'rsatyapti, takoy figura. Ey! Qarsanglar. Bittasini joyiga qo'yib qo'ysiz, iltimos. Yo, men bu bilan nima demoqchiman? Dilshod aka otganimda yerga tushmasin, men bilan qilib turasiz, tushundingizmi? Shart shunaqa. Sen oldin otishni eplasang, bu o'zi biladi qanaqa. Barakat topsan. Sen peshing teparoq ur, bo'ldi, men o'zim to'g'ila olaman. Marhamat, Sitora ham bittasini joyiga qo'ying. Juda bir indamagan sar. Sizning ustunlik tomonlari bor. Tepaga otsangiz, to'r otsangiz bo'ldi, o'z kim chiqaradi. Ha, sizga gapda narsani aytdim. Yo, nimaga sizlar meni bunaqa baland bo'yim bilan, bunaqa baland bo'yim. Sizga nipari kerak bo'lgan, o'shani aytchun. Bitta, baraka topib ko'r, bitta uruvini baland bilan, bitta bo'yi baland kerak bo'lgan. Nima endi zarar qilasan? Bola, olgin endi. Ey! Uchotiga. Oying seni qattan taniydi, hidimdan biladi. O'zi bo'yingiz kichkina, nima o'tirib olasiz, boshga? Pastga otasan-u. Oy, mix qoqandi. Xudan malatok kelganini o'tirib oladi. Sitorani qonunni buzayotgandan sizlar xafa bo'lmanglar. Meni ham qonuniy xotinim emas bu. Bo'ldi, demak boshimiz aka jonimga tegib ketdi. Xo'p, o'tirib olmang siz yerga. Bo'tta sanligini. O'rtoqlar, maslahatni narsa aytib qo'ying. Bu hozir bizga taklif qilgan juftliklar. Keyingi dasturlarimizdan haqiqiy er-xotinlar keladi. Tushundinglarmi bitta qanaqa qirpichoq bo'lishini? Bitta qarsak bilan boshlaymiz. Sitora, qo'lingizga bittasini olasiz. Bittaga bitta egilasan. Bittaga bitta egilasan. Sitor, iltimos. Bittasini olib qo'lingizga. Tezlikka emas, точность ishlagin. Qo'yasanmi? Qo'shni qadiysiz, a? O'cha chakagini. Hammamiz tayyormizmi? Birchadagi tayyormisiz? Ey, men kiram. Tayyormisiz? Kranni temperatura ko'tarilar. 5, 4, 3, 2, 1. Boshladik.
pas o'tirsan, tepalo. Bitta-bitta olamiz. O'tirmang. Dilshodaka, o'tirmang, o'tirib qolasiz. Sitora, nima bu otish? Boshimni poylab, boshimni. Voy! O'tirmang. Sitora, nima bu otish? Voy! Alarma! Balarro! Ha! Sitora, shunaqa harakat qilamiz. Voy! Ko'p egilmagan qizdek ko'rsizmi? Tilchatiga. Qo'llab quvvatlab turamiz. Ha, balarro, balarro. Tem, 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 tem. Harakat qilamiz, Sitora xon. Ha! Sitora. O'zi ham sandan ko'ra Dilshod aka ko'proq harakat qilyaptilar. Nima 20 ta yetmadingiz dedi yana menga. 14 tani qo'l oldi. Vol! Ha! Anoze! Ko'zini ochib qo'yamiz. Ha! Nechta bo'ldi? Salomon, sorry, harakat qilamiz, Sitora, harakat. Harakatimiz bor. Salomon, salomon. 20 soniya, 20 soniya. Hali vaqtimiz bor. Voy! Bon, bon, bon. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rekordga yetishmaydi-da, ayol kishi erkak kishini boshini yeydi deb, to'g'rimi? Mana, Sitora. Mana. Kelajakdagi kuyovga rahmat. 14 tadan 22 ta qilindi. 22. Men bilmaganimni hech narsa qila olmasdim. Buning uchun Dilshod akamga ham kattakon rahmat. Albatta, Sitora, siz ham amalladingiz, amalladingiz, amalladingiz. Sitora juda ham. Men shuning uchun hurmatli juftlinglar, men shuning uchun aytdimki, keyingi o'yinlarda xushyor bo'linglar. Balki qaysidir o'yin oson tuyulishi mumkin, qaysidir o'yin qiyin tuyulishi mumkin. Bunda hozir auksionda kim kam baho bergan bo'lsa sherigiga, o'sha yutqizib qo'yish ehtimoli katta. Shuning uchun o'rtoqlar kim ko'proq aytgan bo'lsa yutib ketish imkoniyati bor. Demak, Muqaddasxon tayyorsiz? Yigitali tayyormisiz? Ha. Muxlislar tayyormi? Tayyor. Hamma baravar. Ketdi. 5, 4, 3, 2, 1, boshladik! 1! Qadamni uzmaymiz, qadamni uzmaymiz. Qadamni uzmaymiz. Qadamni to'g'ri. Yonga harakat qilish mumkin, egilish mumkin. Chiroyli, shoshmanglar, vaqt bemalol. 15 ta dona ko'rdinglar, raqiblar 22 ta ham qildi, lekin harakat qilamiz. Ha, mana shunaqa oting bo'ldi. Qarsa chalib turamiz o'rtoqlar, qarsa 100 soniya. Tushdi. Qarsayni qara, to'ylarda xolani chaqirganda chalinadigan qarsaydan ham past. To'rtta. Maladets, maladets. Harakat qilamiz, harakat. Tep, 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 qarsa. Ey. Muxlislar sizlar ham ilvasinglar bo'ladi. 6ta. 7ta. 8ta. Qo'li kelish, qarsa, qarsa. Alo, ey. Hali bir daqiqadan ko'p vaqt bor. 10ta. 1 daqiqadan ko'p vaqt bor o'rtoqlar. 12ta. 13. 14. 15. Endi haligini sotaring. Otib tushmay. Harakat qilamiz, harakat qilamiz. Kuymirkan, kuyiring. Chap berishar ekan. Ha. Kuymirkan-ku. Kuymaydi o'rtoqlar, harakat qilinglar. Harakat, harakat tezlik bor. Allashotda. Bo'lmasam otishi nima hisobi bor, nima qizig'i bor agar kuysa. Albatta. Kuyadi, kuyadi. Otma. Manga oting, manga. Manga oting. Unaqasiga oting, men ilib olaman. Ha, bo'ldi, sekin. 5, 4, 3, 2, 1, stop.
O'zingizla sana bo'ldinglar. Buni yana sanab qo'yamiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15ta. 15ta. Birinchi raundimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bu o'yinimizning g'olibi Yigitali hamda Muqaddasxon. Qarsanglar. Yigitali sizlarga 5 balldan beramiz. Dilshod aka demak sizlar 3 ball egasi bo'ldinglar. Qarsanglar bo'lsin, qarsanglar bo'lsin. 3 ball egasi bo'ldinglar. Aziz aka 2 ball va Abdurashid 1 ball. 1 ball. Hurmatli teletomoshabinlar. Bugungi ko'rsatuvimizning birinchi soni bu san'atkorlarimiz, aziz bizani yulduzlarimiz bilan xalqimiz uchun sizlarga tushunarli bo'lishi uchun bo'yapti. Gap shundaki, sitron olasiz, ichasiz. Ichidan sitro show degan yozuv chiqadi. Uni o'rtasida kod bo'ladi. Ana shu kodni 5200 raqamiga yuborasiz va generator orqali biz siz yuborgan raqamlardan birini tanlab, sizni dasturga chaqiramiz va siz juftingiz bilan kelib, o'yinda ishtirok etib, mana ko'rib turganingizda 3 ta avtomobildan birini olib ketish imkoniyatiga egasiz o'rtoqlar. Hammasi haqiqat. Endi o'rtoqlar, men Asalxon sizni yonimga taklif qilaman. Voy. Asalxon sizni yonimga taklif qilaman. Asalxon sizga bugun juda ham mas'uliyatli vazifani topshiramiz. Ya'ni keyingi dasturimizdan boshlab mana shu avtomobilni o'zbek xalqidan biron bir oilaga berib yuborishimizga to'g'ri keladi. Mana shu ishtirokchilarimizdan bittasini, ya'ni birinchisini siz aniqlab berasiz. Birinchi ishtirokchimizni aniqlab berasiz. Keling. 3 2 1 Bas. Bas. To'xtaydimiz. Qarsanglar o'rtoqlar, birinchi ishtirokchi. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Biz sizni Zo'r TV kanalidan bezovta qilamiz, Citro Showdan. Aha. Men ismim Sadilla, yonimda Halima opam, Viomarakanda guruh solisti Asal turibdilar. Shularning guvohligida Citro ichib kodini jo'natganmidingizlar 5200 raqamiga? Da, jo'natdim, beta, taka iltimos, ro'shtizdan gapirib ichmasam. Xo'p, demak, qayerdansiz o'zi? Men ko'cha chiqqanimdan Toshkent kelyapti. Ha, nima o'z odammas ekanlar? Mana aytdi-yu hozir. Siz yonginasiz ekanlar. Demak, Citro showda ishtirok eta olasizmi? Aha, hozir. Zo'r TV'ga kelishingiz kerak bo'ladi. Yolg'izmas. Yoki ayolingiz, yoki qizingiz, yoki bo'lmasam siniz. Qachon kelish kerak? Biz o'zimiz chaqiramiz, telefon qilamiz. Demak, qatnashishga tayyorsiz, ha? Ha. Rahmat sizga. Mana bu qarsanglar siz uchun. Hurmatli qizlar, bu shartimizni sizlar auksion qilasizlar. Bu narsani hozir Halim opa ko'rsatib beradi. Halim opa, qani bir mahoratingizni ko'rsating. Oba, ana, qarsay bo'ladi, bo'ladi. Bitta tashlay, toba. Bir daqiqa vaqt ichida kim nechta to'pni tushira oladi? G'olibdan boshlaymiz. Marhamat, Muqaddas. Yigitali nechta ko'p to'p tushira oladi? Shuni. Men to'g'risini aytsam, ularning kuchlariga ishonaman-da. Ko'p to'p tushirishlar mumkin. Lekin men o'zim qo'rqoqligim uchun qo'rqmayman ko'p aytganda. O'shancha. Ishonchga qarab son aytiladi. 30 ta deychi? 30 ta. O, qarsi. O'tsa, marhamat, kaniza, siz nechasiz ekan, nechta tushiradilar? Bilmadim, 1 daqiqa kamda vaqtim. Xo'p, 2 minutmas. To'g'ri, 1 daqiqa 2 minutmas, qarang, bilarkansiz. Lekin bitta narsa bor. U aniq obrichga o'xshab egilib olmaysiz, shuni hisobiga bu 1 minutga qisqargan. Marhamat, kaniza, tezroq eting, nechta? U joyida turadi, hech kim yordam bermaydi. Joyida turadi, hech kim yordam bermaydi. Bilmadim.
20 bitta bo'la qolsin. 20 bitta. Oy, ochko. Qani Sitoraxon, nima deysan endi? Dilshod akam bo'ylari kichkina bo'lgan bilan kichkina demang bizni ko'tarib uramiz sizni degan gap bor. Xo'p. Mani 15 ta deganlarga, 14 ta deganlarga xos qasdimni olib 9 ta deyishim kerak mana. 33 ta. 33 ta. 33 ta bir daqiqada. Har 2 sekundda bitta urar ekansiz, akas. Qani, Asalxon. Asal qani Rashidga nima deyapsiz? Boya, boya. Abdurashid kam etib qo'yganliklari uchun yutqizdingiz, bo'lmasa sizni yutishingiz mumkin edi. Shunga qarab baho berasiz. Nechta? 25 ta. 25 ta. Dilshod aka bizga yutdi. Demak, boshda yana boshlaymiz. 30 da qolasizmi? 30 da qolasiz. Qo'shasizmi 21? Qo'shing, qarang, bil bo'lmaydi. Kamaytirish ham mumkin. Ulgurmay qolsalar-chi, mayli 21 qolaversin. 21 da qolamiz. 34 ta. 34 ta. Biz qo'rqmaymiz. Azal bormi? 25 ta. 25 ta. Buni kam-kam hamisha xo'rak ko'rgan bo'lsa. 1 2 3 o'zgartiradigan yo'lmi? Boshlandi. Demak, 2-chi raundimizni birinchi ishtirokchilari boshlab berishadi. Kanizaxon hamda Aziz Rajabiy. Azizga tayyormisiz? Tayyorman. Kaniza, siz tayyor bo'lsangiz shartmi? Shu yerda bo'ldi. Marhamat, boshladik. Qani, hoba. Aniqroq, aniqroq otishga harakat qilamiz. Aniqroq. Hop, hop, tushdingiz, tushdingiz. Tushmadi. Bunisini hisoblamaymiz. Nimaga tushmagan hisoblamaydimi? Qaytib chiqib ketsa, qaytib chiqib ketdi. Mana unda. Qarsay bilan qo'llab turamiz, qarsay bilan qo'llab turamiz. Ha, sizga qaytam ham. Oh, surlar ekan-ku barim. Ana. 2 2 4. Yo'q, to'q. Yo'q, to'q. Bitta tortishdi. Shosh kerak emas ekan, valla. Juda ham shosh kerak emas. 21 ta deyilgan edi o'rtoqlar, 21 ta. Sanashga ruxsat berasizlar. Amalsiz. 25 ta shunda. Realni rosa. Başta bo'lib 15 ta chuz sovdan ko'rdim. Maske qarab turibman deb spetsiallab u yoqda bular mamnaqa maxati qotdilar ko'rganman deb men bitta. Ko'rganman deb sizga qarab mamnaqa qilganman deb siz ko'rmayapsiz. Yo'q deyapman deb o'tsa deb disko. Qarab turibman. Garizani taxminlari bo'yicha aziz akam 21 ta to'pni koptokchalarni mana shu qutiga tushirishlari kerak edi. 1 daqiqa ichida. Va vazifani bajarilgani 10 3'te. Asalxon, siz tayyorsiz ha? Konechno. 25 ta degansizlar. 30 ta, 34 ta qilish juda qiyin. Mabodo 25 tani eplasanglar, sizlar yutib ketishingiz mumkin. Xohlasa. Mumkin. 4 3 2 1 boshladi. Sekin. Chiroyliroq, chiroyliroq mo'ljallashga harakat qiling, Abdurashid. Ha, yaxshi, yaxshi. Harakat qilamiz, ozgina temp ham qo'shing, ozgina temp. Voy! O, Dilshod aka 34 tani qanaqa qildingiz? Voy! Harakat qilamiz, tezroq, tezroq ochishga harakat qiling. Vaqtimiz ham kam, 30 sekund, 30 soniya. Asal, sen ozgina poddeshka ber, bunga kuch quvvat tilab turgan. Hey, sigirro. Her bo'ldi. Voyey, voyey.
25 ta bajarish kerak edi. 25 tadan 2 ta devormadiz yaxshi. Yo'q, 30 taga ham rahmat, 50 ta devormagan. 6 8 ta bajarish o'rtoqla. Muqaddasxon, tayyormisiz? Hamma baravar sanaymiz. 5 4 3 2 1 boshladik. Yaxshi. Yaxshi, qimmatli. Yaxshi, bo'ldi. Yaxshi. Temp, ozgina temp qo'shamiz, ozgina temp qo'shamiz. Harakat qilsa bo'ladi, harakat qilsa bo'ladi. Harakat qilsa bo'ladi, 40 soniya. 40 soniya vaqtimiz bor o'rtoqlar. 40 soniya vaqtimiz bor. Lekin bu juda ham qiyin. Voy, mushkul. Yigitlar tezroq harakat qilamiz. Sen buni ham. Mana yaxshi tushsa bo'ladimi? Bo'ladi. Farqi yo'q, har qanaqasiga tushsa bo'ladi. Okay. 25 soniya. Harakat qilamiz. 20 soniya qoldi. 20 soniyadan ham kamroq, o'rtoqlar. Tezroq, temp qo'shamiz. Qarsaklar bilan qo'llab turamiz muxlislar. Voy, ketdilar bo'lar ketdi. Voy, dad. Bo'ldi. Boshqachasi iloji yo'q. 5 4 3 2 Bersta! Aaaa! Merkez! Güzel, acayip oyun. 10, 12. 12 de ona. 5, 4, 3, 2, 1. Hoş geldin, hoş geldin. Hareket kılamız, hareket kılamız. Ooo, bir tanesi var. Aaa, bu geçişte 30 tane. Ha, 5 ta dedim, 5 ta. 37 dedi. Azlar auksionni eng qiz o'tarafi ham shunda. Sanaymiz. 34 ta bo'lish kerak edi, Dilshod aka bilan Sitora juftligida. 2 4 6 8 10 10 bitta. Eng kamni asal berdi. Kelishib oldinglar kam-kam. Eng kamini ham eplomadi. Lekin ayollar ko'p narsalar xoli borishi ham mana hozir bilib turibdi. Aksariyat ayollar o'zi shunaqa, nima deydi? Hech qayerini o'lchamasdan katta ketib yuboradi-da, keyin qiynalib qoladi. Bir-biriga past ketkisi keladi. Nega biz qiynalib qolamiz? Demoqchi bo'ldi. Bir-biriga past ketkisi kelyapti, ko'rasizmi? 34 ta. Shunaqa darajada bo'ldi-da. Aonash. Dilshodaga siz ko'rsin aytay, mana nechta taxmin qiluvdingiz? Men uzoqini ara borsa 10 ta deyapman. 10 ta. Chunki orqadan ham mana ko'rib turishdi. Birinchi 5 ta dedim, ja bo'lmasa 10 ta dedim, to'g'rimi? 5 ta yo 10 ta dedim. To'g'ri. Baqirdim ham. Endi eshitilmasa ham. Qarsanglar. O'rtoqlar, bu o'yinimizda boya tushuntirganimdek, auksion bo'yicha belgilangan natijani hech kim qilmadi. Shuning uchun hammaga 0 balldan beriladi. Rahmat. Agar kam son bo'lsa ham bajarganingizda mana shu 3 ta mashinalardan birini egasi bo'lish imkoniyati bor edi. Lekin afsuski mana shu shart so'ngida sizlar bilan xayrlashishga majburmiz. Rahmat. Men xayrlashishga xursandligini qarang. Uyda ko'pmi mashina? Juda ham ko'p. Kerak emas bunga. Bio Marakand guruhiga bitta guldiroz qarsaklarni baxshida qilasizlar. Kelganingizga tashrifingizga kattadan katta rahmat. Ishtirokingizga rahmat.
Xudo xolasa, endi bu yoqiga konsertingizni ko'rsatinglar. Xudo xolasa. Hurmatli Via Marakanda guruhi, Asal Abdurashid. Mana bu sovg'alarimiz. Sizlarga savdo belgisidan. Quruq ketmagin degan. Quruq ketmagan. Soatlar bilan. Lekin afsuski soating yo'q ekan, mana bir bal bilan, afsuski bir bal bilan bizani dasturimizni tark etishga majbursizlar. Shunda bo'lsa ham quruq qo'l bilan qo'yib yuborishga. Bu oxirgi o'rin olgan odamga shunaqa soatlar beryapsizlar. Oxirgi o'rinni olgan odam. Boshqatdan o'ynasa bo'lmaydimi? Bilsangiz darsizlar. Boshqatdan umr chotsa bo'lmaydimi? Xudo xolasa bu yog'iga sitronni ichib Qoqqodi kod 5200 raqamiga yuborsanglar, mabodo ishtirokchiga aylansanglar, bemalol kelishinglar mumkin. Qarsanglar, Via Marakanda guruhi. Rahmat. Rahmat sizlarga. Keyingi sonimizni ikkinchi ishtirokchisini, ya'ni tanlab berish huquqi imkoniyati Muqaddas xonga nima deydi, nasib qilgan ekan. Qani? 3 2 1 bosing. Zora qarindoshda tushib qolsa. Aha. 97 li ekan. Tanishmasmi? Qarsanglar bo'lib tursin. Alo. Alo. Kechirasiz, xo'jayin oldilarda odam bor edi. Hozir eshikni saqlataychi. O'zlar qo'ng'iroqlar qilganlar. Qachon qilar ekanlar? Qo'yib qo'ydilar. Qo'ymadilar. Demak, yana boshqatdan asabiga tegib telefon qilamiz. Sarqi. O'zim gapirlashaman deb. Alo. Kechirasiz, xo'jayin oldilarda odam bor edi. Hozir eshikni saqlataychi. Askiyachimi deymanmi yo telefoningiz? Uzr, o'zlari qo'ng'iroq qilganlar. Alo. Assalomu alaykum. Xo'jayin. Alo. Alo, eshitiyapman, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ha. Sekretar yomonini qo'yib qo'yibsiz-ku, a, aka. Kim bu? Voy, ana qizman, tanimadingizmi? Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Biz sizni Zo'r TV kanali Citro Show'dan bezovta qilamiz. Xo'p. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Halima opa bilan gaplashasiz, marhamat. Oke, men ismim Halimaxon. Halimaxonim men Instagramda desam. Siz Citro Show'ga nomeringizni tashigan ekansiz. 5200 raqamiga shunaqamidi? Nechta ichuvdingiz, oke? Nechta kod yuborgansiz? Bitta, bitta. Bitta qani omadingiz bilan. Qarsi. Omad kelaman sizga. Hozir ishtirokchilar orqali, mana Muqaddas Sadullayev orqali sizning nomeringizni generatordan tanladik va keyingi o'yinga sizni chaqirmoqchimiz. Kela olasizmi? Albatta, albatta. Siz uylanganmisiz? Yo'q. Siz bilan bitta sherik kelish. Qilinglar-da-ki. Bo'lmasa ani sekretaringiz bilan kela olasizmi? Ha, kerak. Boraman, boraman. Bo'ldi. Bo'lmasa hozir ko'rsatuvdan keyin Citro ichimliklar rahbariyati sizga telefon qilib, qonun qoidalarini tushuntirib qo'yadi. Ha, xo'p, rahmat. Sog' bo'ling-ku. Azizlar, davom etamiz. Bizani Citro Show'imiz shunaqa bir noananaviy show-ki, bunda har xil kutilmagan ko'rasizlarmi? Qanaqasiz? Voy nima dedim? Avtomat olib chiqaman dedim. Kutilmagan hodisalar ro'y berib qolishi mumkin. Sadilla, men bilan o'ynashing. Men bilan o'ynashga undan baraka topmaydi. Yo, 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 yo. Halima opa, buni berib turing, buni berib turing. Hozir beramiz buni qizlarning qo'liga. Shartimizni e'lon qilamiz. Galdigi Geldiği şartımız, bana o şey karşılığında türgen şişe idişçelerini atıladı. Ben bunu da molcellap durup. Uy, uy. Doğru değil ha? Şimdi değil ha? Hazır bu mesela, hazır bu paylaştığı narsalarını sonraki doğru mu? İşlem attı. Sonraki, bitti. Bize de... Kök kızıl kıp koyu gelsin. Şunu yani çıntırı oturayım da. Harbırdı, harbırdı. Farkı yok. Hozir sizlar shunday qo'ygansizlarki, go'yoki qizilga tek qilish kerak, ko'k qimillamaslik kerak. Mana shunaqa deb tushundim hozir. Bitta turganda ikkita tushursin degan maqsadda. Shunaqa narsa emas, ha. Bitta turganda ikkita tushursa ham bo'ladi. Ikkita tushursa ham bo'ladi. Endi gap shundaki, bu yerda hozir har bitta insonga 25 ta donadan o'q beriladi. Mana shu o'qlarni hammasini otilinadi va nechtasi nishonga borib tegadi. Buni hozir sizlarga aniqlab berasizlar. Dushatake, sizdan boshlaymiz, keling.
Sitoraxon nechtasini nishonga tekkiza oladilar? 5 ta. 5 ta. 5 tadan boshlandi. Aziz aka, qo'liga umuman qurol ishlamagan insonlar haqida gap ketyapti o'rtoqlar. O'zi otganda ovozini o'ziga qo'rqib ketadigan odamlar haqida gap ketyapti. Bor, bor, mana shunaqa, Oltista. Oltista. Oltista oshirib qo'yibdi. Voy, bir-biringizdan qanaqa kam bo'lmaysiz. Ha. Qani. Nima deysiz? 9 ta mayli. Voy, ey. Voy, ey. 9 ta. Ko'ramiz. Birchadagi oshirasmi? 12 ta. 12 ta. 12 ta. 12 ta. Nishonga tekiz, juda ham qiyin masalalar lekin. Yo, 9 ta ku. Yo'q, 18. Tegidagi bilan hisoblanadi. Yo, bu yerda bitta urganda tegi, ha, hozir bitta urganda masalan, bitta o'q bilan ikkitasini ursa, u ikkitaga o'taveradi. Ikkitaga hisoblanadi. Ha, unaqada nechta dedi? Hozir 12 ta dedi. 12 ta dedi oxiriga. Ha, Dilshod 12 ta dedi. Sizlar oxirgi sifrni aytasizlar. Vaqtcha 1 minut, 1 minut, 2 minut. Vaqt yo'q. Hoz, hoz. Tez, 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 tez. A, vaqt yo'q ekan. 3 4 9 tami, demak hammasi bo'lsa 18 ta bo'ladi. 10 ta. Dilshodga siz 12 ta. 12 ta. Hozircha 12 ta da turibman. Qo'shasmi Yigitali? Mana qarang Dilshodga, hozir Yigitali aytayotki, 24 turamiz biz edi hozir. Past ketasmi? 25 ta qilaman. 24. 18 ta bor xolos. 18 ta bor xolos. Shu esdan chiqmasin. Shunga qarab. Yigitali qo'shasmi yoki? Mayli, yonida tura deb, yonida turib, podyashga qilish kerak bo'lsa, 14 turamiz, bo'ldi. 14 ta. 14 ta. Kim qo'shadi? 15 ta. 14 ta 1. 15 ta deyildi. 15 ta. 15 yo, juftli bo'ladigan bo'lsa 16 ta ekamiz ana. 16 ta. 16 ta. Oo. 16 ta, 10 ta, 14 ta. Azizga qo'shasizmi? Yo, 10 taligicha qoldi. 10 taligicha qoldi. Demak, siz qo'shasizmi? Yo, bo'ldi. Qo'shilmaydi. 14 ta, 16 ta, 10 ta sotildi, o'rtoqlar, sotildi. Sotildi. Mo'ljalga tayyormisiz? Birda xantilni hisob berasiz. Xo'p, hozir 1 minut. Menga qarab otganmisiz? O'z otganmisiz? Bir marta faqat. Yo, tirdami, boshqasida otganmisiz? Men nima nimaga so'rayapman? Mo'ljal olishni bilasizmi? Mamitdan mamunga to'g'rilab, ani tigini poylashni bilasizmi? Qoidasini? Bo'ldi, buni qarang. Hamma barobar, 5. Qana qilib oladi? 4. 3, 2, 1. Qosim. Qana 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 qana. O! Baland otyapsiz, baland. To'g'rilang. Sal teparoq, shuni sal teparoq qiling. Yaxshi, yaxshi. Yaxshi bo'ldi. Yaqinlashdi, yaqinlashdi. Hozircha 2 ta o'q bekor ketdi. Harakat qiling. 5 tasini foydalasangiz o'sha pastni 10 ta uramiz shuni. Ha! Ay! To'xtang, to'xtang. Endi men mo'ljal olib ko'ring. To'xtang, hozir qo'lim borib ketdi. Dam olamiz, ha. Boshingizni olib turing. Dam olamiz. Boshingizni olib turing. Mana shunda ushlang-da, yelkangizga. Yo'q qiling, azizaka. To'xtang, yelkangizga qo'ying-da, boshingizni anaqa olib turing, mundoq. Bo'ldi. Shoshmang. Azizaka qo'l bilan tegish mumkin emas. Qo'l bilan tegish mumkin emas. Azizaka gapirishingiz mumkin, tushuntirishingiz, lekin deymiz. Sal o'nroq. Bo'ldi, mana shunda turing, to'xtang. Ha, oting mashinada. Siz urushga borsiz, oting. Oting. Mana. Tasdeydi o'rtoqlar. Sal pasro. Tezlatamiz o'rtoqlar, tezlatamiz. Temp qo'shamiz, temp. Sal. Balan ko'tarib olsiz, sal pasro. Galdigi yo'q, galdigi. Azizga qo'l olib ketdi. Qarang, siz bilasiz. Siz Missis Smithsiz. Mo'ljallisiz! G'alati! Qimillatormaymiz, boshqaqa qaratormaymiz. Endi buyoqdan. Buyoqdan. Bo'la! Buyoqqa qaratmaymiz milton. Pastroq oting. Yaxshi. Azgina temp qo'shamiz, tezlashamiz, azgina tezlashamiz. Qarang. O'z emas bu, oson emas. Arsa yaxshi poylayaptilar, yomon emas. Azgina qoldi. Yana oting shuni, yana bir marta, xuddi o'sha joyda. Azgina qoldi. Mana, sekin mo'ljallashni o'rganib oldilar, ko'rdingizmi? O'zi otib ko'rganda ma'lum bo'ladi.
Qo'llab quvvatlantiramiz. Harakat qiling, harakat qiling. Tezroq otishga harakat qiling. Tezroq otib tashlayvering endi. Nima bo'lsa bo'ldi. Bo'lmasam borgan sari ko'proq og'riydi. Mo'ljalda yanishingiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun tezroq harakat qilamiz. Oturing. Oturing, oturing. Oturing. Nechta tushdi? Yana 3 ta tushirsangiz bo'ldi. Harakat. Yaxshi, yaxshi. Yana shunaqa oturing. Yaxshi. Yana 2 ta, yana 2 ta. Hozir bundan keyin uje qizlar boshlaydi, uje tirga borishi, mo'ljallashi. Ha. Ayta qo'lga qoladi. Davay. Oturing, nechta bo'ldi o'zi? Qoldimi? Ichida bormi? Hamma o'qqa otishimiz kerak o'rtoqlar. Yaxshi otyapsiz, yaxshi otyapsiz. Oxirida sanimiz 10 ta deyilgan, mabodo 2 ta dona tushsa vazifani ado etgan bo'lishadi. Tedi lekin tushmay qoldi. Yana o'sha sal mundaroq qilib oting endi shuni sal o'ngroqga. O'qimiz qolmadi-a? O'q tugadimi? Afsus, qarsela bo'lsa. Qarsela o'q tugadi. Qani? Chiqyapti-yu. Ovoz chiqyapti, o'q bormayapti yoqqa. Tugadi. Mana, tugadi. Tugadi. Abush kalamush. To'g'ri, 8 ta shish idish tushirdinglar. Qarsanglar bo'lsin kanizaga. Muxlislar tayyormisizlar? 5, 4, 3, 2, 1. Boshladik. Bitta-bitta sekin oting, bitta-bitta dono. Yaqinroq bor. Sal yaqinroq borib olishga haqqingiz bor, bo'ladi. Shoshmang, bitta-bitta oting. Bitta dono. Ko'p bosib bosib turmang. Yaxshi. Haladiz. Haladiz. Oba! Yaxshi. Yigitalidan yaxshi ustoz chiqargan. Qarsaylar bilan qo'llab turamiz. Oba! Zo'r. Gapi yo'q. Pastligini oting. Yaxshi, pastligini olvering. Pastad, pastad. Bitta-bitta bosing, oxirgacha bosmang. Bitta-bitta oyoq qo'lingiz uch bilan. Qarsay chaptiramiz o'rtoqlar. Qarsay chaptiramiz. Ha, ha. Qizilga mo'ljallang, qizilga. Qizilga. Ha, mo'ljallab oldingizmi? Avtomatmi? Buncha oldi. Avtomat. Hammaga mo'ljallamaydi. O'qimiz sanoli. Qomadimi? O'q qomadimi? Odamlarga qaratib yubormayman. O'q abush bo'ldi o'rtoqlar. 14 ta bajarilishi kerak edi. 5 ta bo'ldi. Qarsanglar bo'lsin, 5 ta. Demak, boshlaymiz. 2 3 ketdi. Ketdi. Qo'llab quvvatlab turamiz, ha? Ham joyidami, emas, takoni? Hammasi joyida, predahranitel qo'yib yuborilgan. Vitora! Vitora! Shoshilma, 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 shoshilma. Vitarapis. Harakat qilamiz, Sitora. O'qlarimiz sanoqli, shuning uchun yaxshilab mo'ljallashga harakat qiling. Yaxshilab mo'ljallang. Necha? Hech qisi yo'q. Shoshmaymiz, shoshmaymiz. Hech qisi yo'q. Hech qisi yo'q. Nasa aldarganman? Ha, aldiydi. Ha, o'zi shunaqa. O'yinni hozir to'chni urib qo'yaman deb o'ylaydi hamma. Sitora! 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 Nima qilasan? Ko'proq pasroq mo'ldi. Sitora! Sagin shargan edim. Ey! Yaxshi! Shoshilmasa yaxshi bo'lardi lekin.
Tugadi. Молодец! Qarsela! Молодец! Qarsela, qarsela. Sir, buni atta qolmading bir. Yetganimda qolmading. Sitro shoda geldigi o'yin keldi o'rtoqlar, qarsagilar bo'lsin, qarsagilar. Bu o'yinni otini Mario deb nomlasam bo'ladi, chunki Mario'ni ham mo'ylovim yo'q. Hay. Mo'ylov problema emas, grimyorlarimiz tayyor bo'lib turishdi. Mario demdan sakrab-sakrab tang yig'adi, hamma biladi. O'sha Mario'ni hozir men ko'rsatib beraman. Bu batutda odamlar sakraydi keyin. Ha, yo'q. Demak, ishtirokchilarning o'zi qatnashadi. Bizni ko'rsatib berishimiz shart emas. Iltimos, o'yinni malika, ani Mario'ni malikasi bor-ku. Yovuz o'g'illab ketadi. O'sha bo'lib turing, bo'ldi. Mana mana shu kaskani ushlab turasiz. Kastim shimlarda bir boshqacha chiqsa kerak. Hurmatli qizlar, ko'rasizlar mana. Mana bu kaskani uchiga igna o'rnatilgan. Mana igna bor. Mana shu igna orqali, ya'ni qo'lni ishlatmagan holda. Shundaylar. Bosh bilan tek qizish kerak. Men ta'dirlayman zo'r narsa. Yigitlarga 2 daqiqa vaqt beriladi. Mana shu 2 daqiqa ichida Yigitali nechta sharri yora olarlar? Tepada 10 ta shar bor. Maksimum 10 ta. 2 daqiqa. Olasiz bittadan boshlab olib chiqsa ham bo'ladi auksionni. Ya'ni mayli 8 ta deyman. 8 ta. 8 ta. 8 ta. Sizcha 2 minut mu? 2 dakika. 5 deyim ekan. 5 de bo'lib tursin. Mana yana o'ylab ko'ray ungacha. 5 ta dedilar. Sitora siz Dilshod akam. Dilshod akamni bo'ylariga moslab beramiz buni, xavotirlanmanglar. Agar shu tarzda qoladigan bo'lsa, o'zim sakrayman. Halimova. Yo, bu yerda jiddiy narsa so'ralyapti. Hozir hazilga o'rin bor. Keling, mana 5 ta. 5 ta. 5 ta. 5 ta deb bo'lmaydi. 5 ta bor. Raqam tanlandi. 6 ta bo'la qolsin. 6 ta. 6 ta. 6 ta. 6 ta. Xo'p, demak siz 8 ta deb qolasiz. Yo'q, 7 ta. 7 ta. 7 ta. 7 taga tushildi. Ko'rasiz, 7 taga tushildi. Siz 5 ta deb qolasizmi? Qo'shasizmi? Qo'shasizmi, qolasizmi? Ko'rsatmaymiz. Qo'shasizmi, qolasizmi? To'g'rilida kamera turibsiz mana. 1 7 deysiz. 2 6 da qolsammi? Yo, faqat bilmayman, 6 zang faqat. 2 Tezlashamiz. Qarang, ko'p aytganlar bajara olmasa ham yutib ketish imkoniyati bor, uni ham o'yling. Mana 8 ta bo'la qolsin. 8 ta, 7 ta, 8 ta. Bo'sh kema Sitor. Xo'sh, Dilshodga ishonmaysanmi? Ha? 6 ta. 6 ta da qoldingiz. Ha, Dilshodga qoldingiz. Siz qo'shmaysizmi? 8 siz dil oshirdilar. 7 ta da qoldingiz. Demak, sizniki 8 ta. 8 ta 1. 8 ta 2. Oshiramizmi? 8 ta 2. Yigitali, u, Yigitali. Var bu da. Mali, istitri. 8 ta 3 sotildi. Sot, 8 ta. Dilshod aka, 6 tasini yorsangiz bo'ldi. Marra sizniki. Chuqurroq sakrang, tushundingizmi? Marra sizniki. Chuqurroq sakrang, tushundingizmi? Sen hamdan chetga tushsangiz mana ushlayman. Dilshod aka, tayyormisiz? Ha, mana tayyorlar. Sitora, siz tayyorlab qo'yganmisiz hammasini? Men ushlayman, bo'ldi. Chetga chiqdim. Hamma baravar, 5 4 3 2 1 Ketdi. Yo, davay. Sekin, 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 sekin. Davay. Davay. Josh me.
Ketaga yana 3 ta qoldi. Muxlislar tayyormisizlar? Rishot aka. Hamma baravar. 5 4 3 2 1 boshladik. Oba! Yaxshi. Beshta bo'ldi. Shoshmaymiz, shoshmaymiz. 4 ta qoldi. Rishot aka, 4 ta emas, 5 ta qoldi. 5 ta qoldimi? 5 ta qilish kerak. 7 ta. Pasga yetdim, Yigitali saltola qiladi. Qo'shing dedim. Qo'rqdim deb. Hozir azizga 8 ta qilib qo'ysalar, mahmulaqalarga sakra. Gap bo'lsin ko'ramas. Gap yo'q, gap yo'q. 3 2 1 Ketdi. Azizga ehtiyot bo'lamiz, ehtiyot bo'lamiz. Kosmosga qarab uchmaymiz mana bitta. Yaxshi. Birinchisi bor. Vaqtimiz bemalol. Yaxshi. Oba. Arinchi rolni sakri. Qarsay, qarsay, qarsay qo'llattiramiz. Yaxshi. Arinchi ravoni. Ishda. Woo, yes. To'rtta yaxshi. Yes. 84 soniya. Arinchi. Woo, yes. Sekin, sekin, sekin. Vaqt bemalol 70 soniya. Vaqtimiz bor, shoshmaymiz. Woo, yes. Malaysiya yana bitdi. Bitta qoldi, bitta, bitta, bitta. Woo, yes. Malaysiya. Davom etamiz, qolganini qilib qo'ysiz ham bo'ladi. Ha! Yaxshi! Yes! Vay! Malayziyas! Azgina! Yaxshi! Stop! Oba! Azizlar, Sitro shouni 2-chi sonining galdagi ishtirokchisini tanlab berish imkoniyati Sitora Farmonovaga berildi. Marhamat, Sitora Farmonova. 3 2 1 boshladik. Bosh. Aha. 90. 90-lik. Toshkentdan bu ham. Muhim ishlar bilan band bo'lishlar. Alo. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Aka, biz sizni Zo'r TV kanalidan bezovta qilamiz, Citrus show'dan. Ha, yaxshimisiz? Ismingiz nima? Ismim Bahriddin. Bahriddin aka, qayerdansiz? Angren. Bahriddin aka, siz Citrus show'da ishtirok etish imkoniyatini qo'lga kiritdingiz. Ha. Siz bu shouda juftingiz bilan, ya'ni sherigingiz bilan kelishingizga to'g'ri keladi. Qolgan ma'lumotlarni sizga xodimlarimiz tushuntirib qo'yishadi. Demak, siz Citro shouda ishtirok etishga rozimisiz? Ha, roziman, roziman. Qarsaylar bo'lsin Baxtir akaga.
Dilshod akam hamda Sitoraxonga sovg'alarni olib chiqasizlar. Dilshod aka, xayr, yaxshi boring. O'ynaganingiz uchun rahmat. Ketdi o'ynaymiz. Aytganimizdek, bizda quruq ketish yo'q. Rahmat. Bittasini men qo'lingizga berib. Yo, men ikkita setni beraman, men ikkalovini menga bera qolinglar. Telefon aka, o'rtoq. Sitoraxon. Sovg'a ham borgan sari smartfonlar, smartfonlar. Shuni e'tiborga olinglar. Tabriklayman. Avvalambor mana boya oxirgi mana shu konkurs o'ynalayotganda Dilshod akam bitta savol berdilar. Hozir yutqizib qolsak nima qilamiz? Dedilar. Yutsak va yutqizsak ham baribir esdalikka sovg'a. Bu ko'rsatuvdan esdalikka sovg'a. Lekin undan tashqari eng asosiysi mana shunday a'lo kayfiyatda vaqtimizni cho'g' o'tkazdik. Rahmat kattakon sizlarning ko'rsatuvingizga Halima opa, Sa'dullaka, juda ham xursand bo'ldik va hamkasblarimizga, akalarimizga kattakon rahmat. Muxlislarimizga shunchalik qo'llab-quvvatlab rahmat. Baqir chaqirganimiz uchun rahmat. Dilshod, mana Citro show haqida, Citro haqida fikrlaringni aytib ketsang biz xursand bo'lib qo'yardik. Men ham Citro ishda mana telefon yutdim, sizlar ham ichinglar uchun. Charchadim, to'g'risi charchadim. Televizorda hozir bizani ko'rib, olsan-ku shuni qilolmayaptimi deydiganlar, qo'linglardan kesib, boringlar Citro ichinglar, Qopqoqda 5200 ga jo'natib o'ynab ko'ringlar, ana undan keyin gaplashamiz. Yigitali, azaga omadingizdan bersin. Bizga kuzatib qolamiz. Bizga boshini kerak emas. Sog' bo'linglar. Bizda Citro shouni millionlar aksiyasi loyihasida Spark avtomobilini yutib olgan g'olibimiz bor, Farg'ona shahridan Asqarov Odiljon aka qarsangizlar. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Bizni men shaxsan o'zim ko'p joylarga borib o'z qo'lim bilan topshirdim Sparklarni. Dasturni kuzatib turibsizmi? Xudo xolasa. Qaling. Bu safar mashina yutish oson emas. Yo'q, bu safar sizlar shunday ichdinglar, qopqodan yig'dinglar, yutdinglar. Yaxshimi? To'g'ri. Marhamat, mashinani kaliti qarsangizlar. Qarsanglar. Aka, niyatlar tilaklar, ichingizdan o'tayotgan tuyg'ular bo'lsa, bemalol aytish mumkin. Hammalaringga omad. Sherikiga hayajon bor, zo'r faqat sizlardan Citro showga kelgan hammalaringga omad xullas kalam. Hammalaringiz yutdinglar. Gap yo'q. Lekin bitta narsani yana bitta e'lon qilib o'taman. Okamlarga qo'shaloq bayram. Bugun tug'ilgan kunlari tabriklaymiz. Tabriklaymiz aka. Qabuling yoshingizga yosh bo'ling. Qarsay, qarsay. Endi bu yog'iga xudo xolasa Citroni ichib kodini yuborib, nafaqat Spark, balki Malibu avtomobilni ham yutib olish imkoniyati bor. Biz esa o'yinga qaytamiz, o'rtoqlar qarsangizlar. Sizlarga o'yin qoidalarini tushuntirib o'taman. Gap shundaki, mana shu tennis sharilarini bu bakalimiz orqa tomoniga qo'yamiz. Otgan holda uni ilib olishga harakat qilamiz. Birinchi bo'lib qaysidir juftligimiz boshlaydi. Qizlardan boshlaymiz. Birinchi bitta qizimiz qiladi, keyin ikkinchi qizimiz qiladi. Shu tarzda davom etamiz. Kimda kim birinchi bo'lib 10 ta sharikni tushirib bo'lsa, marra uniki. 10 ta to'p, bitta Spark degan o'rtoqlar. Qarsagilar bilan boshlaymiz. Marhamat, kaningizni. Ya rangingizni to'pchani olasiz. Ketdi. Afsus, qo'yasiz. Qo'yasan. Marhamat. Muqaddasxon. Qo'yamiz. Qo'yamiz. Hozircha 0, hozircha 0. Marhamat, Aziz aka. Bir bor. Ketdi. Kaniza sizning navbatingiz. Ketdi. Olni ko'tarib oling. Turaversin. Oldinga turib olingni. Qoting. Ketib qoldi. Marhamat. Hozircha 1-0, hozircha 1-0. Shuroligicha qoldi. Kirib chiqib ketishi. Ruber. Ruber. Valla qo'yib turamiz. Yani navbat sizga. Yo'q, ilish kerak edi. Mana to'xtang. Sob Ruberligicha qoldi. Oba! Qalan otmasak. Ruber.
Qalam o'tdi. Yoningizga qo'yib qo'ysangiz, ko'p. 2-2 bo'ldi, marhamat Yigitali. 3-2. Yaniza. Hisob tenglasha olmadi. Hisob tenglasha olmadi. Voy ey, vermang. 4-2. 4-ta. 3. Bora uchligicha qoldi, hisob tenglashtirish imkoniyati bor. Hisob tenglashadimi? Yo'q. Foydalanish mumkin emas. 5-3. Keldi. Nafas olinglar, shoshilmanglar. Vot. 5-4. Yigitali. 6-5. 6-4. 6-4. Kaniza yaxshilab harakat qiling. Oba! 7-4. Rahmat. Hop. Ana. 7-4ligicha qoldi hisob. 8-4. Ha. Hop. Rahat. 8-5. Marhamat. Qadason. 8-5ligicha qoldi. To'xtat. Shoshmanglar. Shoshmanglar. Nafas olinglar. Bemalol. Qayerga shoshyapsizlar? Tempni buzyaptilar-ku bular. Siz tempni harakat qilmoqchisiz. Azartdi. Marhamat, tempni harakat qiling. Voy, bir to'xtat tuzi tushmay qoldi. Hozir to'xtat tuz ko'ramiz. Qani tushar mumkin? Ana. Aladi. 8-6. Vo. 9-6. 9-6. Hoppa. Ha, endi 9-7. O'ylab ish qil, muqaddas, sani qo'lingda mash narsa. Masalan, hozir bitta, sani qo'lingda. Qo'lga qaltiratmay. Sigan bitta ko'pdi, bitta mashina. O'ylab ko'r, risk bu. Kaltayib yurma bola faqirdan. Shuning bilib-bilib ishini qil. Yo, o'zicha mana shu oyligi shu spark yarashadi. Voy ey, voy ey. 9-7. Ha. 8 bo'ladimi? Bitta! Bitta to'p, bitta mashina! Yap bo'lishi. Voy, mana 10 bo'ludi. Yap bo'lishi mumkin emas. Spark mashinasini g'oliblariga qarshi. Lekin mana buni berib qo'yamiz hozir. Arzimasa ham. Aha. Kelma keldi. Marhamat, marhamat. Mana men bu velosiped sizlar uchun. Rahmat, rahmat. Rahmat. Qarsagilar, qarsagilar. Kanizaxon. Kanizaxon. O'yin haqida nima deysiz endi? Men bunaqa kutmadim, repetitsiyada bunaqa narsalar yo'q edi degan gaplar tarqalib ketmaydimi aytding? Lekin Rahmat. Qarsilar bilan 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 qarsilar Lacetti avtomobiliga super o'yin. Bunda sizlar omadinglarni sinab ko'rishingiz mumkin bo'ladigan o'yinda yoki 40 million so'm yoki 50 million so'm yoki Lacetti avtomobilini yutib olish imkoningiz bor. Imkoningiz bor. A, ikkinchi super o'yinimiz Malibu avtomobiliga yoki Malibu avtomobili yoki skuter. Tushunasizlar? O'yinni nimadanligini tushunasizlar? Mabodo shartni bajara olmasangiz, skuterni amallab 2 kishi sig'ib haydab ketasizlar. Iloji yo'q. Agar mashinangiz bo'lsa, kimdir skuterda, kimdir mashinada ketadi. Lekin bu qadar hali ham kechmas. Tanlash imkoniyati bor. Spark bilan ketsang ham bo'ladi. Tanlash imkoniyati bor. Mototsiklga qaraganda. Lacetti'mi? Malibu'mi? Yoki Sparkmi?
Qaysi biri? Malibu bo'lsa bo'lsin, bo'lsa bo'lsa Malibu bo'lsin, to'g'rimi? Qarsa kelinglar. Super final, super final. Tanlash imkoniyati o'zlarga berildi. Super finalimizda 20 ta koptokchadan 9 ta 20 ta koptokchani otish imkoniyati bor. 9 ta shishachani ichiga tushirish kerak bo'ladi. Har bittasiga bittadan, xolasi ikkitadan tushgan bo'lishi mumkin. Lekin har bittasiga tushgan bo'lishi shart. Vaqt chegaralanmagan, bemalol mo'ljallab harakat qilib otish imkoniyati bor. Sizga Yigitali motivatsiya mana. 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 Chalg'itibdi lekin. Chalg'itayotgan bo'lsa berib olib qo'yinglar. Qadasi yonida tursin. Ana. Sob qo'ysa bo'lmaydi. Kuch berib turar. Yutgandan keyin cho'nchaga sob qo'yaverasiz. 3 2 1 Birinchi imkoniyat. Tushmoqchiroq bo'lyapti. Voy. Judayam qiyin. Vo! Bittasi bor, shoshmaymiz. Voba! Qadasxon qo'llab turing. Hayajonlanayotgan. Harakat qiling, adijonisi shunaqa bo'lish kerak. Qadasi, davay, mali bu. Hali imkoniyat bor, hali imkoniyat bor. Tugadim imkoniyatim. Bor. Hali bor imkoniyat. Muqaddas. Bittasiga tushib qoldi. Spark bo'lib keta qolgan. Nechta shar qoldi akvariumning ichida qaraga. Gapimga quloq solmagansan shuncha payt solmaysan, ko'rding? Eh. Mali buni o'zim bilan olib ketaman shekilli. Shu sizga opam. Ay! Shedri yukkan bordi mana. Biz tanlash imkoniyatini berdik. Majburlab o'ynatmading. Voy ey. Oxirgisi. Ha. Voy. Bu o'yinlarimiz namoyish uchun edi. Esingizdan chiqmasin. Chunki bu ishtirokchilarimiz sitro ichib, bizani boshqa yurtdoshlarimizga o'xshab kodlarni 5200 raqamiga yuborishmagan. Bularni biz taklif qilganmiz. Shuning uchun mana shu ajoyib sovg'ani qabul qilasizlar. Nonga chiqib kelishga, magazinga chiqib kelishlarga mashin yaxshi-da, mashinani o'rab haydamiz. O'radi, mayli. Guldiroz qarsangilar bilan kalit topshiraman. Qarsangilar bilan gap bo'lishi mumkin emas. Xotin, yigitali. Shartlarni ko'rdingiz. Nima deysiz? Qiyinmi, qiyinmasmi bu shartlardan o'tish? Oddiy odam uchun. Endi bilmadim. Endi har bir ishga yurakdan yondashsa, chin ko'ngildan qilsa, hamma narsa osonga o'xshaydi, tuyuladi, qiziqsa agar. Lekin asosiy maqsadni menimcha yutuqqa emas, o'yinga qo'yish kerak. O'yinga nima deydi? Endi yutuqni o'ylash kerak albatta qanaqadir. Hamma odam o'ylaydi, uni iloji yo'q uni. Albatta. Insondan uni tortib ololmaysiz. O'sha uchun kelishadi bu yoqqa. Lekin asosiy narsa fikri o'sha o'yinda, o'yinning qonun qoidalarida bo'lish kerak deb o'yladim. O'z deb o'ylayman oldindan. G'olib bo'lish uchun. G'olib bo'lish uchun. Endi bizaga shu berilgan vazifalar men uchun shaxsan unchalik qiyinchilik tug'dirmadi. Juda ham oson tuyuldi. Super o'yindan boshqa. Yutib olishimga azgina qoldi, lekin imkonim azgina harakat qilsam yutib olardim. Endi bu yog'iga sitro ichimliklarni ichib 5200 ga yuboramiz. Ayni kelish imkoniyati bor. Faqat sitro ichamiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Muqaddasxon, siz qanaqa taassurotlar oldingiz ko'rsatuvda? Juda ham yaxshi taassurotlar oldim. Mana hamkasblarimiz bilan maza qilib, juda ham yaxshi o'yin bo'ldi. Kelganingga afsuslanmadim. Afsuslanmadim, lekin albatta baribir xudo xolasa qaytamiz bu. Qaytinglar. Tinmaymiz ungacha. Mali bu yetmaguncha ketmaymiz. Aziz teletomoshabinlar, yana bir bor eslatib o'tamiz. Mana shu ajoyib o'yinimizda ishtirok etish niyatida bo'lsanglar, sitroni ichib, qopqoqdagi kodni 5200 raqamiga yuborib qatnash imkoniyatini qo'lga kiritinglar. Mana mashhur mega yulduzlarimiz bu o'yinni o'zidan mazza qilib ketishyapti. Sizlar kelib, xudo xolasa, avtomobillardan biriga ega bo'lib ketishingiz mumkin. Sizlarga ishtirok etish uchun, tashrifingiz uchun rahmat.
Geldiği Sitro Show dasturida ko'rishguncha xayr deb qolamiz azizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammaga omad. Sitro ichib Spark, Lacetti, Malibu va millionlab boshqa sovg'alar yutib oling.